Ҳамдўст маҳалласи mana bu yil Obod mahallaga qo'shildi. Shu Obod mahalla dasturi doirasida asfaltlash ishlari, ободонлаштириш ishlari, aholimiz yuradigan yo'lakchalar, yo'lakchalarni ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar, mana xalqimiz hammasi xursand, mana shu yerda ishlashyapti. Mana hamma narsani mana ko'rib turibsizlar. Bu xalqimiz faqat bundan xursand bo'ladi. Navro'z bayrami arafasida shu hamma ko'chalarimiz, hamma ichki ko'chalarimiz, asosan ichki ko'chalarimiz chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Bolalar yo'lakchalari, sport maydonchalari quriladi. Bundan faqat xalqimiz, davlatimizdan qolaversa, shahar hokimligi, Uchtepa tuman hokimligidan minnatdor bo'lishadi. Bu o'z holida xalqimiz, prezidentimiz aytganidek, davlatimizdan rozi bo'ladi.